Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Kameralar bugun ham chiqaryapmiz pochta orqali. BTS pochtaga yetib kelgan akalar. Ular BTS pochtani bilgan biladi, bilmagan bilmaydi akalar. Qaranglar, Samarqandga ketyapti. To'xtamurod akaga Samarqand shahriga ketyapti, xullas, So'g'diyonaga. Qaranglar, quyosh panelli, 1 yil servis garantiyali, telefoningizdan 360 aylantiraverasiz. Bemalol gaplashaverasiz. Sensorlar bor. O sim kartaga ham ishlaydi, Wi-Fi ga ham ishlaydi. Odamni ko'rsa rasmini qilib turadi. Yomg'irga, qorga chidamli. Xullas, karnaylar bor, ichida quyosh paneli ham bor akalar, 1 850 000 so'm. 128 talik chipi ham bepul, доставка si ham bepul. Endi qaranglar, o'sha trendda sotilayotgan kameramizdan Navoiy viloyati Xatirchi tumaniga ketyapti akalar. Opamiz oldilar. 20 metr kabelani qilib berdim. 32 talik chip bas, 64 talik qo'shib berdim akalar. Xo'p, 31 dekabrgacha aksiyamiz amal qiladi 64 talik chipga. Chiroqchiga ketyapti, Ko'kdalaga. Musofirdan turib заказ berishdi. Buni O'zbekistondan turib заказ berishdi, Chiroqchidan. Bu ham 360 sim kartaga ishlaydi, Wi-Fi ga. Xo'p, мигалка li ikki ko'zli kameramizdan 550 ming so'mga 64 talik chipi bilan musofirdan заказ berishyapti. Qashqadaryo viloyati G'uzor tumaniga ketyapti akalar. Dastlabki O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul. Kameralarimizni garantiyasi borligi, mana garantiyasi, servis bersa garantiya beramiz. Bularni O'zbekistonda diler sifasi yo'qligi uchun bularni garantiyasi yo'q. Bularni ishlatib, ko'rib, tekshirib beramiz akalar. Kimga qanaqa kameralar kerak bo'lsa, xullas aytaverasizlar. Cho'ntakka qarab, shart sharoitga qarab, xullas kameralarimiz olaverasizlar. Garantiyalilar sal qimmatroq bo'ladi. Xullas o'rnatib berish, xullas o'rnatib berish deyman. Yetkazib berish xullas bepul akalar. Telefonlarga o'rnatib berish bepul.